Farg'onada Hasanxon domlani atir do'kon ochganliklaridan xabaringiz bormidi? Agar xabaringiz bo'lmasa, videoni oxirigacha ko'ring. Ushbu do'konga birgalikda sayohat qilamiz. Hasana brend ostida 6 xil atirlarimiz mavjud bo'lib, ikkitasi ayollar uchun, to'rttasi erkaklar uchun. Atirlarni 10 mg dan boshlab olishingiz mumkin. Hidlari kiyimda 3 kungacha, badanda 1 kungacha turadi. Undan tashqari, bu yerda Hasana brend ostida ishlab chiqarilayotgan tish cho'tkalar bo'lib, bular milkda qonatmas ekan. Atirlarni qimmat deb o'ylayotgan bo'lsangiz, 10 grammli atirlarni 150 ming so'mdan boshlab olib ketsangiz bo'ladi. Aka, obunachilaringizga qanaqadir sovg'alar bormi? Ha, aka, albatta, biz konkurs e'lon qilganmiz. Birinchi o'ringa 50 milligramli atir, ikkinchi o'ringa 20 milligramli atir, uchinchi o'ringa 10 milligramli atirni g'olib insonlarimizga beramiz. Ushbu konkursning shartlari: Hasana Farg'ona profiliga obuna bo'lasiz, ushbu videoni izohida istagancha do'stlaringizni belgilaysiz va ko'proq komment yozasiz. Qancha ko'p komment yozsangiz, yutish ehtimoli shunchalik ko'p bo'ladi. G'oliblarni bir haftadan so'ng ushbu videoni izohlarida aniqlaymiz. Hammaga omad. Manzilimiz Farg'ona shahar SUM binosini tashqari tarafida. Bu videoni eng yaqin do'stlaringizga yuborib qo'ying.